Davlat xizmatlari markazlarida ko'rsatiladigan barcha davlat xizmatlari elektron shaklda onlayn tarzda va faqat kechiktirib bo'lmaydigan holatlardagina idoralarda amalga oshiriladi. Ya'ni fuqarolik holatlari dalolatnomalarini rasmiylashtirishdi. Hozir shu haqda. Biruni tumani FHDO bo'limi tomonidan karantin qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda tug'ilganlikni qayd etish, nikoh tuzilganlik, nikohdan ajralganlik va o'lim dalolatnomalari rasmiylashtirilib, fuqarolarga huquqiy yordam ko'rsatib kelinmoqda. Shu yilning 1-aprelidan FHDO bo'limlari Adliya vazirligi huzuridagi Davlat xizmatlari agentligi tasarrufiga o'tkazilganidan to hozirgi kunga qadar Biruni tumani FHDO bo'limi tomonidan shu vaqt ichida 1840 ta tug'ilganlik, 580 ta nikohni qayd etish va boshqa turdagi dalolatnoma yozuvlari qayd etildi. Bo'limga shaxsan murojaat etishi belgilangan, ammo bunga imkoni bo'lmagan ayrim yosh onalarning farzandlariga tug'ilganlik haqida guvohnomalar tug'ruxonaga borgan holda taqdim qilindi. Davlat xizmatlari agentligi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi hamda Biruni tumani FHDO bo'limi tashabbusi bilan bolalarning tug'ilganligini bir necha yildan buyon qayd qildira olmay yurgan 4 nafar bolaning tug'ilishini qayd etishda amaliy yordam ko'rsatilib, 1-iyun bolalarni himoya qilish kuni arafasida ularga tug'ilganlik haqida guvohnomalar taqdim qilindi. Davlat xizmatlari agentligi tomonidan yagona interaktiv xizmatlari portali orqali nikohni qayd etishga ariza berish xizmati amalga joriy etilgan. Bunda nikohdan o'tuvchi shaxslar o'zlarining elektron raqamli imzosi bilan xizmatlar portali orqali nikohni qayd etishga ariza beradilar. FHDO organi mas'ul xodimi FHDO yagona elektron axborot tizimi orqali arizani qabul qiladi va nikohdan o'tuvchilarga tibbiy ko'rikdan o'tish uchun elektron shaklda yo'llanma va nikohni qayd etish sanasi haqida ma'lumot yuboradi. Barcha jarayonlar tugagandan so'ng esa fuqarolar nikohdan o'tkaziladi. Tozagul Bekimbetovaning ham quvonchi cheksiz, chunki u nabirasining tug'ilganligi haqidagi guvohnomani olib uyiga qaytyapti. Nabiramga tug'ilganlik guvohnomasini va sunchi pullarini o'z vaqtida tuman FHDO xodimlari berdilar. Bularning ishlaridan, muomala madaniyatidan juda ham xursand bo'ldim. Ma'lumot o'rinda ta'kidlash joizki, hozirda Biruni tumani FHDO bo'limida 1940-yildan buyon saqlanayotgan barcha turdagi dalolatnoma yozuvlarini yagona elektron arxivi bazasiga kiritish ishlari olib borilmoqda.